kim unda biror bir yaxshilik ila allohga yaqinlik hosil qilsa xuddi boshqa oylarda farzni ado qilganga o'xshaydi kim unda bir farz amalni ado qilsa boshqa oylarda yetmishta farzni ado qilgan bo'ladi mana bu ham boshqa oylarda yo'q bugun bir nafl amalni qiling ikki rakat shukur ro'zi o'qing ikki rakat masjid haqqi o'qing ikki rakat shukur namoz o'qing ibodatlardan yoki bo'lmasa xayr saxovat qiling bu oyda qilgan bitta naflingiz boshqa oylardagi farzni savobini beradi bu oyda bitta farzga itoat qilib amal qilsangiz boshqa oylardagi yetmishta farzni savobini beradi ana shuning uchun ham barcha barchalarimiz bu narsada juda ham muhim deb hisoblab boylarimiz dunyosi borlarimiz zakotni aynan ramazonda beramiz sababi zakot farz keyingi jumada inshaalloh zakot haqida gapiramiz zakot farz shu farzni boshqa oylarda qilsa ham bo'ladi lekin hamma ramazonga olib kelganini sababi bu oyda qilingan bitta zakot boshqa oyda yoki umuman yetmishta zakotni bergan insonni savobiga erishadi ana shu ma'noda bu oyda farzga muhim e'tibor beramiz shu bilan bir qatorda bu oy ay sabr oyidir sabrning savobi jannatdir o'zimaz mana o'ttiz besh gradus issiq sekin ko'tarilayotibdi agar ishlamayotgan insonlar bo'lsa uyida salqinda o'tiribdi boshqa qiladi dam olyapti lekin kasbi bor insonlar ko'p ish bilan yurganlar ko'p olloh sabr bersin ana shundoq insonlar shundoq kunni issig'iga sabr qilib yemasdan ichmasdan ro'za tutayotibdimi alloh taolo albatta bularni bu sabrini evaziga jannatini va'da qildi bo'lib turib rayon degan eshikdan kiritishiga va'da qildi alloh taolo hammalarimizga bu oyda sabr bersin va sabrimizni mukofotini jannat qilsin